Hamigi salom dostlar, demek kanalımızga hoş gelibsiz. Demek komentariyaga menga ko'pchilik savol berishdi, ya'ni PUBG Mobile'ni qanday qilib kompyuterga o'rnatsa bo'ladi deb. Demek mana shu videoni tayyorlashga harakat qilaman. Demek birinchi bo'lib bizga hozir Game Loop degan emulyator kerak bo'ladi. O'sha emulyatorni bizlar saytdan olishimiz kerak bo'ladi. Demek shunchaki Google'ga Game Loop deb yozamiz va birinchi chiqqan saytga, ya'ni gameloop.com ga kiramiz. Bu yerdan biz skachatni bosishimiz kerak bo'ladi mana. Bu yerda skachatni bitta bosamiz va bu yerda mana men uje yuklab olganman. Ana endi siz ham yuklab olasiz. Bor yo'g'i 3 MB 4 MB. Shunchaki keyin yuklab bo'lganingizdan so'ng bu dasturni o'rnatish kerak bo'ladi. 2 marta bosamiz, zapustit va ustanovitni bosamiz yoki siz agar joyni ham tanlashingiz mumkin bu yerdan. Ustanovitni bosaman. Endi biroz kutishimiz kerak. O'zingiz ko'rganingizdek dasturimiz ham o'rnadi. Ana endi zapuskni bosamiz. Dasturga kirdi. Ana endi biz bu yerdan PUBG Mobile'ni topishimiz mumkin. O'zi PUBG Mobile bu yerda birinchida turadi. Mana ko'rishingiz mumkin. PUBG Mobile, Free Fire, Genshin Impact har xil o'yinlar turadi. Xohlasangiz bu yerda Instagram, Twitter, WhatsApplarni ham ustanovka qilish mumkin ekan. Biz PUBG Mobile'ni ustanovka qilamiz. PUBG Mobile ga bitta bosamiz. Va bu yerda mana bu yerda serverlarni ham tanlash mumkin ekan. Bularni to'g'riroq uncha tushunmayman. Shuning uchun ustanovkani bitta bosib qo'yamiz. Ana endi skachat dabalini deyapti. Mana bu yerga tushar ekan. Ana endi kutishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu internet tezligingizga qarab tezroq skachat qilishi mumkin. Mana do'stlar, kompyuterimizga PUBG Mobile'ni ham o'rnatdik. Ana endi bu yerdan nastroykalarni tanlashni so'rayapti. Bu yog'ini menimcha hamma Apple olar degan umiddaman. Masalan, xohlasak 1080p yoki 720p tanlab o'ynashimiz mumkin. Masalan, 700 agar noutbuk yoki kompyuter slabiy bo'lsa 720p ni tanlash kerak. Agar kuchliroq bo'ladigan bo'lsa 1080p ni tanlash kerak. O'zi mana bu yerda video kartaga qarab o'zi qaysi birini tanlash kerakligini aytib qo'ygan. Masalan, GTX 1060 bo'lsa Quad HD ni tanlash kerak bo'ladi. Eng oxirgi full nastroykani tanlasak bo'lar ekan. Biz oddiyroq nastroykani ham tanlasak bo'ladi. Mana shu tarzda o'yinga kirib bemalol endi o'ynashingiz mumkin. Mana OK ni bosamiz. Demak, bu yerda akkauntlarni so'raydi. Meni akkauntim yo'q, shuning uchun hozir sizlarga o'ynab ko'rsatolmayman. Lekin mana kirib ko'rsatdim. Demak, PUBG Mobile'ni bemalol o'ynash mumkin. Mana do'stlar, video shu yergacha edi. Menimcha video yoqdi degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan esa mening kompyuterim kanali bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.